Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Har kuni 2ta yong'oq yeyish organizmga qanday ta'sir ko'rsatadi? Agar bu sizga qiziq bo'lsa, marhamat video lavhamizni tinglang. Eng avvalo, har kuni 2ta yong'oq iste'mol qilish xotira yaxshilanishiga yordam beradi. Yong'oq C, B1, B2, PP vitaminlariga karotin, oshlovchi moddalar, xinanlar va efir moylari, biriktiruvchi to'qimalar, temir va kobalt tuzlari hamda rux moddasiga boy. Yong'oqlar foliy kislotasiga boy, kalsiyning manbai hisoblanadi. Agar kuniga hech bo'lmaganda 2ta yong'oq iste'mol qilinsa, xotira ancha yaxshilanadi. Kuniga iste'mol qilingan 4ta yong'oq esa organizmni antioksidantlar bilan kuchlantiradi. Immunitetni va hujayralar himoyasini yaxshilaydi. Ayni yong'oq yeyish mavsumi yaqinlashdi azizlar. Yong'oqlar pishib, albatta qoplarga terib olib ham qo'yildi. Endi esa har kuni 2ta yoki 4ta yong'oq iste'mol qilish qoldi xolos, to'g'ri emasmi? Agar ushbu video lavhamiz ham sizlarga qiziq bo'lsa, albatta layklar bilan bizni siylaysiz degan umiddamiz. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.